Er xotin bir birini yaxshi ko'rib, романтичный, chiroyli yashab yursa, ha desa, o'g'lim yo ukam yo akam xotinni chotiga kirib ketgan. Ey ahmaq, nima qilsin u? Xotinni urib, zulm qilib, ko'chadagi bitta manjalaqa bilan o'ynashsinmi u? Shuning uchun qayna qaynatalar uylagan o'g'limizni xotini bilan qanaqadir jicha bir bemalol gaplashadigan, kulishadigan sharoit qilib berishni harakatini qiling. Nimaga bolalarimiz tug'ilgandan keyin ham osmukol bilan tug'ilyapti qorinda? Sabab o'sha er xotin bemalol er xotin bo'lmagan. Qo'rqib er xotin bo'lgan. Jomda ovozi eshitilmasin, paqirda ovozi eshitilmasin. Shu bilan er xotin bo'lgan. Shuning uchun bolasi ham kasalvan, nogiron, aytgan ovqatini yedirmaydi o'sha qayna qaynatalar, ajdaholar. Olti kallali. Keliniga birortasini o'g'li hozir biror narsa olib kirib ketayotgan bilib qolsinda, bo'ldi, tamom, voydod, давление, o'lyapman, qolyapman, o'g'lim mani kechib tashladi. U kechgan yo'q, hurmatli ona, u kechgan yo'q u. Sizni xizmatingizni qilayotgan keliningizni, bu degani xotinini yaxshi ko'ryapti u. Ko'chadagi u bitta fohishaga olib bormayapti o'sha xarajatni. Ha, siz shokolad yeb давление chiqib o'lib qolsangiz, endi xotini shokolad yegisi kelibdi, nima qiladi endi?